Assalomu alaykum obunachilar. Mana bugun 27-aprel 2025-yil. Shu eski molxonamizni buzishni boshladik. O'rniga yangi molxona solishni boshlaymiz bugundan. Xudo xolasa hashaylarni tushirib yoqib oldik mana. Bugundan boshladik. Kuzatib boring, oxirigacha ma'lumotlarni berib boramiz. Mana eski molxonani buzib tashlab, o'rniga baland, ko'rkam 500 yıldızlı molxona solamiz. Asta davom etkazamiz. Oxirlarni hammasini buzib tashlab, yangi molxona solamiz. Eskirib ketgan molxonalarni buzib kuzatishda davom eting. Mana molxonamiz ham ancha bitib qoldi. Xudo xolasa orqa tomondan ko'rishlari mana. Kesma poyezdlar quyilib ancha tayyor bo'lib qoldi. Endi turbalarni o'rnatsak, vaqt bo'lganda ancha bitib qoladi. Shilaka blok ham hozircha 600 ta shilaka blok ketdi hozircha. Mashtirishga 600 ta shilaka blok bilan shu holatga keldi. Xolasa yaxshi. Bo'shaganda ishlab turibmiz hozir. Betonidan tashqari 10 qator shilaka blok urdik. 12 sent sesma poyez. Shilaka blokka ham bunaqa ichini tevaga qarab urib, beton qilib to'ldirib yubordik. Mana shu yergacha betoni bor hisobda. Buqalarni sotib, yangi buqalardan oldik mana. Qirg'iz buqalardan zo'rg'a topib keldik. Men dorilab qo'ydim duslab ustiga. Kelganiga 3 kunmi 4 kun bo'ldi. Juma kuni oldim. Bugun dushanbaga. 3 kun bo'pti kelganiga. Mana molxona bitsa keyin baqa o'tadi bular. Buni xotirjam gaplashamiz. Turba ishlarini qilib, montajlarni boshlaymiz, xudo xolasa. 2 qavatli molxona solamiz. Hozircha sog' bo'linglar. Assalomu alaykum obunachilar. Mana bugun 13-may 2025-yil. Mana bugun molxonamizga turbalarni o'rnatib, to'sinlarni bosib, zar devorlargacha mana urib bo'ldik. To'sinlarni 80 ga bosdik. Turbalarning orasi 1.30 dan bo'ldi. 6 ta molga mos 1.30 dan turbalarni o'rnatib chiqdik. Balandligi 2,5 metr bo'ldi. Xudo xolasa mana tarafi kunga qaragan, bu tarafiga mayda g'ishtdan yarim g'isht qilib urib chiqaman. Xudo xolasa. Molxonamiz uzunligi bunaqasiga 8 metr, bunaqasiga 7 metr bo'ldi. Ana tarafini ochib qo'ydik qishda gazlanib qolmaslikka. Xudo xolasa. Mana yerdan ham eshik tashadik. Mana yozgi navesga, buqalarga yo'l qilib. Mana yerga endi 3 metr bo'ldi mana yalangimiz. Yem-pem mashina turaveradi. Mana bu yerga oxirlarni o'rnatib olsak, eson-omon. Endi ertadan vassa tildirib kelib, vassa bosamiz. 2-qavatga harakat. Kuzatishda davom eting. Hammaga rahmat. Nima qilyapsan o'g'lim? Qo'yapsanmi? Ha, qani dangaluvchi? Ha. Ha, usta. Achchiq. Ha, boqsa odam bo'lasan. Mana strapl qoqishni ham boshladik. Tom qoqishi. Vastalarni qoqib olib, tomga o'tdik. Bitgacha ishlayapmiz. Bitdan keyin ishimiz bo'lsa ketyapmiz.
ikkinchi qavat hasharxona yetyapti. Voy, keyin bosamiz. Strapilni ham 77 ga sentdan qo'yamiz. 12 ta strapil tushyapti, 12 ta. Ha, bo'ldimi o'g'lim, ketdikmi? Yo'q. Ha, bitta bo'ldi, ha, isib ketdi. Maqin tushib ketdimi? Ehtiyot bo'l, ha. Ha, yakasinchi. Biz o'g'iltoy yakasinchi-da.